kishini gapi bor ekan hop mumkinmi ustoz ho'p payg'ambarimiz sallallohu alayhi vaalamni hadislari borku anavi mendan keyingi eng yaxshilar uchta asr deyilganku olti yetti asrlarda to'g'rimi o'sha yo olti yetti asr deb raqamga bog'lamaymiz xo'p aytaveringchi man aytaman hadis ma'nosini hop o'ha mana o'sha mandan keyingi eng yaxshi avlod o'sha mandan keyingi uchta asr degan bo'lsada o'sha iymon taraflama tushunamizmi buni yoki ilmmi agar ilm taraflama bo'lsa o'shandan keyin mingcan ham odam unaqa ilmli odamlar chiqmaydi degan ma'nomi ha bu yerda shunaqa ma'noni qo'llab quvvatlaydi birinchidan hadisda payg'ambar alayhissalotu vassalom hoyrul quruni qorni deganlar eng yaxshi davr meni davrim deganlar meni davrim payg'ambar alayhissalotu vassalomni ko'rgan u kishiga iymon keltirgan odamlar nazarda tutilyapti rasulullohni ko'rgan suhbatlashgan u kishiga iymon keltirgan odamlardedilar keyin ularni yonidagilar ya'ni ularni davomchilari u qaysi avlod desa ular payg'ambar alayhissalomni ko'rmagan sahobani ko'rgan sahobalarni ko'rish masalasida ham e, masalan deylik e, abu hanifa rohimaulloh o'n to'rtga yaqin sahobani ko'rgan shuning uchun ulamolar tobein deydi u kishini ikkinchi asrning avlodi deydi lekin sahobani ko'rdigina ikkinchi asr avlodiga u kishini munosib qiladimi desa ulamolar ba'zilari e'tiroz bildiradi yo'q sahobani ko'rish balog'atga yetgan paytda bo'lishi kerak deydi balog'atga ke yetgan odam sahobani ko'rsa va undan hadis eshitsa rivoyat qilsa tobein bo'ladi lekin boshqa ulamolar mutlaq aytadiki yo'q deydi qarangda qoidalarni shunaqa darajada tiniq olganki ulamolar Men sizga keyingi avloddan ilmiy ma'noda ham ular ustunligini isbotlash uchun buni aytib ketyapman ikkinchi jamoat aytadiki sahobani balog'atga yetmagan paytda ko'rgan bo'lsa bo'laveradi faqat rivoyat qilayotganda sahobadan bir hadisni rivoyat qilayotganda balog'atga yetgan bo'lish kerak shu shart bilan tobein bo'ladi deydi nima ne, qo'yishyapti şey usul metodologiya o'rniga or, or, qo'yishyapti şey demak payg'ambar alayhissalomni ko'rgan eng oxirgi sahoba dunyodan o'tishi bilan birinchi asr tugadi degani u 70 yilda tugadimi 90 yilda tugadimi 110 yilda tugadimi uni bilmaymiz biz demak aniq 100 yil haqida gap yo'q ya'ni arifmetik hisob emas bu bu sahob rasulullohni ko'rgan insonning oxirgi vakili dunyodan o'tishi bilan rasululloh aytgan xoyrul qurun qorniy degan gaplari tugaydi ya'ni eng yaxshi davr tugadi degani oxirgi sahoba o'tdi yaxshi davr tugadi ikkinchisi tobiinlar ular sahobalarni ko'rib rivoyat qildi haligi ikkita işte usulga ko'ra balog'atga ketganda ko'rib rivoyat qildi yoki e, go'dakligida ko'rdi va rivoyatda keyin balog'atga yetganda qildi shu vakillar sahobani ko'rgan insonlarning eng oxirgi vakili dunyodan o'tsa ikkinchi yaxshi asr dunyosi tugadi degan eng yaxshi asrning dunyosi tugadi uchinchi asr o'sha tobiinlarni ko'rganlar sahobani ko'rgan zotlarni ko'rganlar ularni ham sharti shu balog'atga ketganda ko'rgan bo'lishi kerak ilm olgan ilm tarqatgan odamlar bularni tabaa tobiyillar deyiladi ularni oxirgi vakili o'tishi bilan dunyoda yaxshi avlod vakillari dunyodan tugadi o'tdi deyiladi endi undan keyin mana hozirgi yigirma birinchi asrga kelganda kashf qilgan narsalar u paytda yo'q yani, edi bugungi erishilgan ilmiy nuqta u paytda yo'q edi demak ulardan bugungilar afzalmi degan tabiiy ma'noda mantiqiy savol chiqyapti birodarimiz shuni beryapti ulamolar aytadiki yo'q deydi shu bugungi kunning ilmiy e, taraqqiyotga erishishligidagi asos baribir ular ular ilmning asoslarini yuqorida aytganimdek bitta tobiin deb kimni aytamiz sahoba deb kimni aytamiz degan savolga javob e, o'laroq metodologiyani o'rnatishdimi ha shu metodologiyaning ustiga keyin ilmiy asoslar qurildi masalan xorazmiy kompyuterni ko'rmagan lekin bugungi kundagi uh, it texnologiya raqamli texnologiyaning tenh... hammasi bir ovozdan aytyaptiki bu ishning asoschisi xorazmiy deyapti kim afzal bo'ladi asosni qo'ygan odam afzal bo'ladi ustoz u bo'ladi baribir ana shu ma'noda payg'ambar alayhissalotu vassalom o'sha uchta asrni maqtadilar bu uchta asr kelajak avlod uchun qiyomatga qadar to'g'ri insoniy hayotni ta'minlovchi ta qonunlarni shular ishlab chiqdi shular ishlab chiqdi dunyo butun dunyo butun tamaddun o'zi erishgan yutuqlar uchun rasulullohdan qarzdor payg'ambar alayhissalom tarbiya qilgan sahobalardan qarzdor payg'ambar alayhissalomning sahobalarining tarbiyasini ko'rgan tobiin va tabaa tobeinlardan qarzdor ular g'ildirakni aylantirdi soddaroq qilib aytganda ular kashf qildi g'ildirakni ustiga narsa qo'yishlik hammani qo'lidan keladi mashinani e, formatini o'zgartirish hammani qo'lidan keladi asl g'ildirakni ular kashf qildi demak ularni oldida de. insoniyat qarzdor hisoblanadi rahmat rah salomat bo'ling xondomir degan bor <laughs> ekan hozir

vaalaykum assalom rahmatulloh ustoz biz e, rossiyada ishlaymiz işte qurilish sohasida e, bizga ish işte taklif qilishadi ba'zida xudoga shukur bir biro oda ishlamadim men bunaqa joyda xristianlar katoliklar cherkovida shu qurilish sohalarida ishlasak işte, bo'ladimi hopul e, bu haqida ko'p savol berishgan edi javoblarni berganidik musulmon odamga boshqa din vakillarining diniy marosimlarida diniy ishxonalarida diniga aloqador mavzularga hissa qo'shishi emas shu usulni mana e'tibor bergan bo'lsanglar har doim biz mustahkam ushlab kelyapmiz mana shu usulni chunki bu bi, bizni shaxsiy to'qib olgan usulimiz emas boshqa din vakillarining diniy binolarini qurish unga yordam berish unga xizmat qilish joiz emas musulmon uchun boshqa din vakillarining diniy bayramlarini nishonlash musulmonlarga joiz emas. qarang uslubimiz ishlayapti bizni bizga tanqid nazari bilan qarayotgan odamlarda usul yo'q nimaga chunki ilm yo'q o'qimagan islomni shaxsiy tushunchasiga o'zi yomon ko'rgan odamlarni kofir deyish tushunchasiga qurib olgan o'sha bahsimizda e'tibor bergan bo'lsanglar yangi yil haqida bir kishi manga baqirib harom degin deyapti de. Ey, harom deyish osonemasda u meni shaxsiy tomorqam emas din to'g'rimi biz agar diniy bayram bo'lsa musulmonlarga joiz emas deyapmiz o'shanda ham harom demayapmiz nimaga harom deyishlik allohni haqqi joiz emas deyapmiz lekin ijtimoiy bayramga aylanib ketib qolsa man bayramga ishqivoz emasman eng ishqivoz bayramim meni hayit bayramlari hayitda maza qilaman hayitda hech kim qilmagan mazani qilaman ya'ni shariat manga ruxsat bergan joizmi joiz lekin diniy bo'lsa joiz emas o'sha mana shu usuldan kelib chiqib aytamizki cherkovda ishlash joiz emas chunki alloh olloh e, degan yaxshilik va taqvo yo'lida hamkorlik qilinglar e, gunoh va dushmanlik yo'lida hamkorlik qilmanglar ollohni uchta deydigan binoni siz qurishingiz joiz emas allohga shirk keltiradigan bolasi bor deydigan binoni o'sha shunaqa deyiladigan binoni qurishga musulmonni hissasi qo'shilmaslik kerak alloh taolo qur'ondadegan izzat ollohniki izzat ollohning rasuliniki izzat musulmonlar mo'minlarniki izzat nima degani sharaf degani o'zingizni qadringizni bilish degani musulmon odam e'tiqodining qadrini e'tiqodining qiymatini bilish kerak bu qiymat bu qadr boshqa din vakillari nimani buyursa qilib ketaverishlikka yo'l qo'ymaslik kerak tushunarlika <laughs> tushunarli rahmat salomat bo'ling ikkita degan proi ustoz assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh vaalaykum assalom rahmatullohi va barakatuh ustoz bitta iltimosim bor edi bismillah ikkinchi mumkinmi ikki ming yigirma uchinchi yilda ochilgan maktabimiz bor ediku xudo xohlasa o'shanda yangi ma'lumotlar bo'ladi boshlang'ich sinflarni ham olish imkoniyatini ko'rib chiqamiz deyilundi xudo xohlasa o'sha haqida ozgina ma'lumot berib o'tsangiz dedim o'zilariga murojaat qilyapmiz manimcha sizni kutishyaptimi bilmadim iltimos aga shu haqida ozgina endi mavzudan chetroq uzr ho'p yo'q mayli ma'qul o'sha biz maktabimizni harakatidamiz binolarimizni hozir uh, ta'mirlash binolarimizni tanlash bosqichidamiz 1 sinfdan 11 birinchi sinfgacha uh, maktab tashkil qilamiz xususiy maktab bo'lishligi kerak albatta harakatimiz bor juda katta harakatimizda uh, o'sha biz atrofimizda uh, bizdan go'yoki foydalanib foydalanib uh, endi pul pulli joyi kelgan paytida basharasidagi terisini shundoq shilib tashlab o'zini shoqol ekanini aytib ketgan odamlar bizni maqsaddan to'xtatolmaydi bu maqsadni eskitdan qilib kelganmiz bu eskitdan harakatimiz bo'lgan bizni shu kunlarni orzu qilib kutganmiz hozir o'zbekistondagi ta'lim masalasidagi ham islohotlar do'ppini osmonga otadigan darajada yaxshiliklar juda e, vafir darajada keng darajada e, bo'lib turibdi bundan foydalanishimiz kerak xalqimizni millatimizni ziyoli bo'lishligiga harakat qilishimiz kerak bir ish qilgan paytingizda pozitsiyangiz ma'lum bo'ladida pozitsiyangiz man hozir e'tibor bergan bo'lsanglar mana bir besh oltita to'da bor faqat o'sha hokimni tanqid qilish hukumatni haqorat qilish haqiqatparvarlik xalqparvarlik deb tushunadigan aslida u tanqid bilan bir odamni bir haqorat qilishlik bilan jamiyatga foydasi tegmaydi u odamlarni shular haqida ogohlantirganimdan keyin ba'zi narsalarni tahlil qilib ko'rdim biz maktabni maktabni qanaqangi e, risk bilan ochib harakat qildik joyimiz yo'q oktyabrda boshladim man tamomiylar bir joydan chiqib yangi joyga o'tib oktyabrda bir гостиницаni olganmiz гостиницаga joylayapmiz bolalarni maktab shakliga keltirilgan ki, o'qishga sharoiti juda yomon emas zo'r o'qiydigan odamga e, parda tillodan bo'lishi shart emas o'tirib darsini olsa bo'ldi o'qituvchilarni mutaxassislarni yig'ish eng muhimi mutaxassislarimizda man o'zbekiston bo'yicha hozir e, bemalol ayta olaman bizdagi kadrlar o'qituvchilar fidoyiy kadrlarimizni e, hamma o'qituvchilarni boshimiz ustiga qo'yamizu e, ya'ni bebaho kadrlar va boshladik farrux samarqandiy degani maktabimizga bo'layotgan hujumlar orasida maqola qo'yyapti ya'ni hukumatni a hukumat doiralarini tanqid qilyapman deyaptida de? man ichidaman u hukumatni doiralari maktab ochib oi maktabni dokument ishlarida yugurmagan joyimiz bizga qilinmagan harakat yo'q shahina degan ateist maqola qo'lyapti bizni jadidlar e, degan maktabimizni dokumentlarini kimdir beryapti unga maqola qilib qo'yyapti tekshiruv bosyapti hamma narsa bo'lyapti hech qanaqa ayb yo'qmi ketyapti orqasidan farrux samarqandiy maqola qo'yyapti nima deb tushunaman farrux samarqandiy o'sha xudoyberdi zominiy bular bittami olim haydarov bittami shular ha bir birini qo'llab quvvatlayaptimi quloqlar bular jamiyat ichiga o'rnashib olgan eski tizimni eski o'sha islohotlarga bolg'a uradigan odamlarni rivojlanishini xohlamaydigan ma'lum bir bu bu bi o'tiribdi ular vazirlikda ham o'tiribdi bularni hatto nomma nom telegramdagi gaplarigacha bor e i fidoyi birodarlarimiz ham fidoyiy millatparvar akalarimiz ukalarimiz shogirdlarimiz ustozlarimiz ham bor yondirsam bir yondirmay qo'ya qolay o'shalarni ichida kilallar ichida bizni maktabimizni ya'ni faqat bizni maktabni mutlaqo e, millatparvar jadid yetishtiradigan qizlarimizni e, o'qitadigan bolalarimizni o'qitadigan e, xususiy maktablarni sabataj qilganlarni kimligini bilamiz shularni ichida farrux samarqandlik vatanparvar ko'rsatyaptimi o'zini shashparni yetti bu vatanparvarma emas xoyin xoyin ekanligini man hayotimda o'zimni ustimda ko'ryapman shahina degani ateist bizni maktabni ochilmasligi uchun qo'ldan kelgan ishni qilyapti uni maqolasini dilnur tarqatyapti uni maqolasini e, boshqalari ham ateistlar guruhlari hammasi bir ovozdan maktabni yopish uchun harakat qilyapti orada farq qo'yyapti keyin man unga gapirsam musulmon deb bilaman gapirsam ana deyapti manga deyapti meni de haqimda de gapiryapti deyapti o sharaf yo'q usuli farrux san san oshanaqangi quloqlik qilganing uchun sanga javob berganman kimni zakazini olgansan san yuzma yuz ololmaysanda al balki seni ishlatib ishlatib turib sotib tashlab yuboradigan odamsan balki o'sha oliming ham shu xudoyberdi zomining ham abduqodiring ham shu lekin alhamdulillah bu millatni ichidagi o'sha rahbar toifalarini ichida mutasaddi shaxslar ichida millatni ta'limi uchun fidoi bo'lgan yaxshi insonlar vijdonli insonlar bor qonunga amal qildik maktabimiz ishlayapti maktabimizda hozir joy cay yo'q joy sig'dirolmayapmiz yangi maktab ochishimiz birinchi sinfdan o'n birinchi sinfgacha yangi e, tizim ta'lim tizimini qilishimiz kerak harakatdamiz buni e, man endi borayn alloh nasib qilsa hmm, borib e, masalani yana ishlaymiz farrux deganda de, do'stlar mana u musofir talaba degan birodarimiz bor uni tushunmanglar farrux samarqandiy reklama bo'lsa reklama qo'ya qolsin chunki quloqlarni reklamasini e, ko'rsatib biz ulardan xalqni ogohlantirishimiz kerak vatanparvarman millatga xizmat qilyapman hokimlarni tanqid qilyapman hokimlar o'zi zakaz qilgan bo'ladi esdan chiqarmang shuni o'zi заkaz qilgan bo'ladi yoki o'sha hokimni yomon ko'radigan yonidagisi zakaz qilgan bo'ladi bularga bu zakazni bular axlat qog'ozlar qilib beradi bu ishni yana xalqni ichida millatparvar ko'rinadi maktab masalasi to'g'risida menimcha javobingizni oldingiz mavzu voqealikka aloqador bo'lgani uchun buni qo'shib ketyapman chunki buni kesib tarqatamiz do'stlar xalqimizni bunday sharafsizlardan ogohlantirish vazifamiz Dima qayyum bo'ladimi u bu shuhrat barlos degani bo'ladimi bulardan ehtiyot bo'ling panturkiz aka shuhrat barlosni videosini tashashdi menga. qarang videoni qarang shuhrat barlos aytyaptiki ukalarim ukajonlarim jon jigarlarim, deyapti kimni aytyapti o'shalarni aytayapti. sizlar menga iltimos qildinglar shu haqida munosabat bildiring e, dedinglar o'shaning uchun munosabat bildiryapman nimani bilamiz bundan bu quloq jamoa e, sistematik ravishda ishlayapti bir birlariga zakaz berishyapti hammasi birdaniga chiqib video qilishligi hammasi birdaniga chiqib maqola qo'yishligi bekorga emas Aslidan kamol degani Xudo berdi, xudo urdi zominiy degani bu mana vu olim qarz so'rab pul ni degani bular birdaniga bunaqangi maqolalarni qo'yishligi demak заказ davay deyishgan ularga orqasiga bitta shaqillatishgan hammasi chiqib maqola qilyapti hammasi chiqib video qilyapti bularni ideologik yetakchisi shuhrat barlos siz faqat rozi bo'lasiz savol bergan anaqa birodarim javobni olgan bo'lsangiz man bu tomonni aytib qo'ymoqchiman xolos maktab bo'yicha yuqorida aytganimiz assalomu aytganimizassalo aum assalom rahmat ustoz alloh rozi bo'lsin salomat bo'ling demak eshitinglar davomini shuhrat barlos chiqib aytyapti rahmat ukajonlarim jon jigarlarim manga xursandu bir tiyinga qimmat odamni e'tiborga olishyaptida kimdir unga zakaz qilyapti zakaz bo'yicha qilyapti javob ber javob ber deyishyaptida şey mana javob sanlarga zakaz bo'yicha video qilayotganligi aniq zakaz bo'yicha ishlashligi aniq bularni endi pul olish olmasligi bularni narxiga bog'liq pul olsa narxi bor pul olmasa tekinga ishlaydigan odamlar lekin ishlaydigan odamlar yana aytayapti, bular deyapti Men aytayapti. bu deyapti rossiya parasta deyapti o'sha rossiya eski tuzum KGB kgbni odamlari rossiya federatsiyasiga xizmat qiladi deyapti bizni og'zimizdan biror marta bu gapni eshitmagansiz eshitmaysiz deb. nimaga chunki bular o'zlari o'zlari massad tarafi bo'lganligi uchun o'zlari o'sha e, lgbtni targ'ibotchilarini qo'lidagi qog'oz bo'lganligi bu uchun bular bizni kimgadir taraf deb ayblashlik bilan faoliyat qilyapti biz taraf emasmiz do'stlar man doim aytganman rossiya taraf ham emasman ukraina taraf ham emasman man haqiqatparvar xalq tarafman bizni millatimizga nima foyda hozir o'sha tarafman bunga dalillarimiz bor davomida aytyaptiki he deyapti de, bu rossiyaparast undan ko'ra deyapti de, mi besh bilan ishlaydigan bizni yigitlarimiz bo'lsa edi deyapti massad bilan ishlaydigan bizni yigitlarimiz bo'lsa edi amerikani e, federal tashkilotlar bilan ishlaydigan turkiyaning milliy istiqborat tashkilot bilan ishlaydigan odam bo'lsa ydi deyapti orzuni qaran tayyorman degani u man tayyorman ya'ni faqat puliniki desak bo'ldi degani targ'ibot mashinasini ishlatishyapti şey do'stlar o'zini vatanparvar deb ko'rsatgan odamlar shular vatanparvarma emasligini bilamizda jakuyni aytyapti jakuy bularni komandasida jakuin ya'ni haqorat qiladi deyapti do'stim hozir atist e, davosidagi odam bilan gaplashdim hozir bu yerda to'rtta uchta işte odam savol beryapti savoliga ilmiy madaniy xohlasa eng yuqori saviyada javob berishlikka aqlim ham yetadi alhamdulillah robbil alamin bundan faxrlanmayman ham oddiy ishimiz bu bizni bo'lyaptimi bo'lyapti nimaga ular kelibdi biz bilan suhbatlasha olmaydi bunaqangi madaniy saviyaga aqli yetmagani uchun haqorat qilishadi adminlar mana shu suhbatni olasizlarda ularning haqoratlarini aslini qo'yasizlar 18 sakkiz qilib chiqaramiz 1000 afsuslar bo'lsinki ularning haqoratlari 18 sakkiz pilyus haqoratlarimiz yo'q bizni haqoratimiz yo'q biz madaniy javob beramiz va dalilini keltiryapmiz ho'p ana olim haydar degani bilasizlarmi qanaqa joylardan menga kelyapti olim haydarning suhbatini kimlar qo'yyapti g'irt terroristlikka da, da'vat qiladigan yani, idlibga da'vat qiladigan yani odamlar qo'yyapti bir qarasangiz e, dinni qo'yyapti bir qarasangiz ateistlar bir qarasangiz shu nosamimiy bo'lgan tashkilot qo'yyapti abror stop tashkiloti bilib olveringlar ana shu abror stop degan tashkilot elgb tashkiloti bizga qarshi ishlayotgan tashkilot aytyapti amerikadan pul olganimni isbotlab berasan deyapti uzoqroqda turgani uchun ya'ni buni orqasidan odamlar zakaz qilib orqasiga qozug'ini tiqib qo'yishib gapirtiryotgani yes uchun haligi xo'roz qand borku xo'roz qand xo'roz qandni orqasiga cho'pak tiqib qo'yishgani uchun bu xo'roz qanda emas tovuq qand bu olim degani tovuqqand birodarlar shu gapni zakaz bilan aytayotgan uchun ichida havo bor gaz bor bu bizga bunaqangi duh bilan gapirolmagan yuzma yuz kelsa gapirolmaydi ham yani buni sharafsiz deyapti de. onamni so'kding deyapti de. man so'kmayman lichkada meni onamni so'kkan sansan bu javobni san olasan hali inshaalloh e, dunyoda agar uchlolmasang üç, qochib ketsang oxiratda albatta qo'lga tushasan amerikadan qo'lma qo'l pul olyapsan degan gapim yo'q meni agar san pul olayotgan bo'lsang g'irt kofirsan pul olib shu ishni qilayotgan bo'lsang agar pul olmay qilayotgan bo'lsang ahmoqsan seni ishlatishyapti buni aytganman nima uchun aytganman abduqodir mo'minov e'tirof qilyapti o'n million so'm bilan jurnalistik surishtiruv qilaman deyapti shuni atrofida shuni qo'llab quvvatlayotganlar o'n ming so'mlik o'n million so'mlik bolalar sotib olsa bo'ladigan odamlar chunki sotqinni yonidagi odamlar mana davoyim meni ha ikkinchi davo farg'onadagi ko'chaga chiqqan odamlarni videosini shu oldirgan degan gapim man buni e, ayblov qog'ozingda ko'rganman o'sha bo'yicha aytdim agar san u yerda bo'lmagan bo'lsang ayblov qog'ozida sud bu masalada sen, seni aybsiz deb topsa uzr so'rayman xato gapirgan bo'laman xato ma'lumotni vaholanki jurnalist ma'lumotni sanga иsточникini ko'rsatsa uzr so'rashga ham e, majbur emas istochnik seni o'sha joyda videoni oldi degan narsa bilan seni ayblashyapti u aybni bo'yningga qo'yishmayaptida de, lekin o'sha odamlarni provokatsiya de, qilgan sansan yigirma bir million bo'yningga shtraf qo'ydi sud gadoychilik qilib tilanchilik qilib o'rtaga qo'yib yuribsan chunki san pul uchun yurgan odamsan odamlar seni pulingni to'lab beradi xotirjam bo'l Diyoga aytsang Diyoda pul bor hozir yoki sho'rqi'zni tezakka aytsang sho'rqizni Diyodan olib beradi pulni le. lezbiyan o'shandan olib beradi to'lab olasizlar. va endi sen javob ber 10 ming odam ishsiz qoldi deyapsan butun boshliq xalqni provokatsiya qilyapsan 10 ming odam ishsiz qoldi deyapsan butun boshliq farg'onada 10 ming odam yo'q zavodda ishlaydigan butun zavod bo'yicha bu 5 ming dona odam ishlaydi man gapni aylantirmayman nimaga do'stlar tek qilinglar telegram kanalni beringlar kirsin aqli yetsa kirsin gaplashaylik bularni g'oyaviy da'vatchisi shuhrat barlos maqsadda ishlaydigan bolalar kerak bizga deyapti bizni yigitlarimiz o'sha şey yigitlari o'sha şey. turmush o'rtog'idagi yigitlari farrux menimcha buni xotini zominiy buni o'ynashi bular bu, mana shu jamoat cemaat. Voy, jamoating bilan to'dalanib kel sanlarni bunaqangi e, millatni ichida xoin ekanliginglarni meni aybim ko'rib qoldim qaytishi şey yo'q orqasida kilalar hech kimim yo'q Allohdan boshqa kimdir bo'lsa Ka men aytaman qoch orqamdan deyman orqamda kimdir bo'lishligi men uchun nomus meni orqamda devordan boshqa hech narsa yo'q man devordan boshqa narsaga orqamni o'girmayman qani kuchlaring yetsinchi ko'raylikchi massadga ayt o shuhrat barlos <laughs> bismillah jakui tezak ja cak avjiga chiqqan payt ularga nimaga javob bermayapsan qanaqa qilib javob berasan mark tvenni gapi bor ha ateistu lekin fikriy ma'noda aytgan mark Twain. pastkashlar bilan bahslashsang ular seni avval o'zini saviyasiga tushirib oladi keyin pastkashlar o'zini saviyasida mutaxassis bo'lgani uchun seni yengadi degan man jakuyga javob qaytarishim uchun meni onam ma haqorat qilyapti boshqa narsa qilyaptida bu gaplarga uni aqli yetmaydi rasulullohni haqorat qilgan odam bilan borib rasululloh janjallashish kerakmi sunnatga ko'ra man o'zimni rasululloh demayapman rasulullohni sunnatlariga ko'ra jakuyga borib turib bu gaplari uchun so'rab oladigan kunimiz borda bu gaplar uchun javob berishga majbur emasman man chunki unaqa emas meni onam unaqa emas dadam unaqa emas meni onamni dadamni oilamni sharoitimni hamma yaxshi biladi ochiq meniki endi jakunikini o'rganinglar o'sha uchun tashlayaptimi ha javobini oladi bu shu avjiga chiqqan paytida shuhrat barlos manga xat yozdi ko'rdinglar hammanglar xat siz deydi yaqinda qamalib ketasiz yaqin kunda qamalib ketasiz chunki man shu sho'rq zini ma'lumotlariga ko'ra yaqinda qamalasiz siz shuning e, uchun bir ko'rishib jurnalistik bir suhbat o'tqazsam bilasizku man jurnalistmanku deyapti de. mustaqil jurnalist ekanlarxursand <laughs> bo'lib ketdim man ho yaxshiku dedim bo'ldi dedim keling ofisimizda gaplashamiz mana telefon nomer dedim beshta nol bitta yetti mana telefon keling gaplashamiz bo'ldi soat ikkiga boraman dedi ikki bo'ldi kutdik kelmayapti uch bo'ldi kutdik kelmayapti keyin yozdim qani siz desam uzr so'rayman meni deydi administratsiyada deydi o'sha meni e, anaqalarim adminlarim e, siz bilan suhbat qilishlikka ruxsat bermadi to'g'ri tushunasiz uzr deydi keyin tagga yozdim aytdimku siz dedim siz mustaqil jurnalist emassiz siz hojat qog'ozsiz ishlatib ishlatib tashlabrigan ular zakaz qiladi qilasiz zakaz bo'lmasa o'tiraverasiz shuhlat barlos o'sha yigitlaring qo'shtirnoq ichidagi yigitlaring bilan hammangga tupurib qo'yganmiz biz sanlarni hoyin ekanligingni aqllaring yetsa kirlaring isbotlayman olim o qarz şey, so'rab pulini ololmagan keyin dushman bo'lib olgan sandagi sen, ichingdagi alam shundan boshqa boshqa narsa yo'q erkak bo'lgun deymanda hech yo'q besh minut erkak bo'gun desam soatingga qaraydigan odamsan san besh minut bo'ldimikan deb chunki erkak besh minut ham bo'la olmaysan san besh minut ham erkak bo'lolmaysan u yerda san baqirishingni orqasida o'sha şey, yigitlaring turibdi qo'shninoy ichida san o'zingga javob beraoldigan odam emassan seni o'sha şey amerika e, kongressi zakaz qilayotgan elchi zakaz qilayotgan nikita agneshka ha, xavfsizlik hamkorlik tashkilotlari bular zakaz qilayotgan e, proyektni amalga oshirayotgan odamsanlar o'n mingta odam ishsiz qoldi deding javob ber chiqib ko'rsat o'n mingta odamni qayerda ishsiz qolganligini o'sha odamlar seni mana shunaqangi yolg'on informatsiyang bilan zararga uchradi oilalar otasiz o'tiribdi bor oyiga e, o'n million pul kerak o'sha oilaga to'la borib bola chaqasini boq endi borib seni amerikadan to'g'ridan to'g'ri pul oladi de sanga amerika to'g'ridan to'g'ri pul bermaydi san bir laycha itsanusanga itni it, nima qilinadi suyagi otiladi unga sanlar pulga xizmat qilyapsanlar chunki e, uni isbotini ko'rsatdim lekin ha videoni san o'zing olgansan degan gap meni to'qima gapim emas bu istochnikdan olganman источникн kimligini ochiqlashga jurnalist majbur emas o jahongir muhammad degan odamdan so'rasang tushuntirib beradi bu jumla nimaligini chunki sanlarda unaqa saviya ham yo'q o'qimagansanlar birodarlar rozi bo'lasizlar bu mavzu e, hozirgi kunda dolzarb bo'lib turibdida o'rni kelganda javob berib qo'yay dedim mana sanlarga javob endi meni tek qilmanglar anavi olim degan qarz so'rab pul olmay dushman bo'lib olgan dayusni profilda tek qilmanglar dayus u chunki suyanayotgan yigitlari bor uni bularni katta xo'jayini o'sha hozirgi kunda <laughs> <laughs> shuhrat e, barlos ho'p bizni qiloq deyapti o'zi masadga odam kerak deyapti biz rossiyaga xizmat qilayotgan ekanmiz <laughs> biz rossiyaga emas xalqimizni to'rt million besh millioni rossiyada o'shalarni o'ylab biz kechasi uxlamaymiz musofir birodarlarimiz ular haqida bizni tashvishimiz ho'p <laughs> bismillah imron endi yani savolga im imkon berasiz yana internet yo'qolib qolyapti Hızlılar. Şimdi evet. Bismillah. Çıkıp gitip aldı dostlar. Hazır. bismillah birodarlar internet yomon bo'lib qoldi rozi bo'lasizlar Hop. Assalamu alaikum ve rahmetullah. kaldı dostlar. Hop. Aleyküm selam Hop, degan birodarimiz bor ekanlar ikkilanib arosatda yurgan shu kishini savollari bor ekan hop assalomu alaykum man ikkilanib arosatda yurganim yo'q man bermoqchi bo'lgan savolim o'zim tibbiyotda o'qiyman bir, bir ikkita dorilarni ko'ryapman olinishi aynan cho'chqa va mushuk organizmidan olinadi ichagi va oshqozon osti bezidan aynan hazm qiluvchi brikkita dorilar bor va jarrohlikda ishlatiladigan jarrohlik iplari bor o'sha mushukni yoki cho'chqani ichagidan olinadida o'sha insonni ichida qolib ketadi o'sha narsa organizmga birikib ketadi ya'ni tikilgandan keyin shuni halolmi harommi ko'p joylarda harom deyapti man buni ziddini ham ko'rmadim va dalilini ham ko'rmadimda shunga nima deb javob berasiz ho'p tibbiyot masalalarida tibbiy sohaning alohida fiqhi bor tibbiyot sohasining alohida fiqhi bor zarurat uh, o'rinlarda harom narsalar uh, mubohga aylanadi degan qoida shu tibbiyotga aloqador inda darurot tubi hul mahlurot degan bu qoida qur'on oyatdan olingan alloh taolo harom qilgan narsalarni sanaydi masalan hurmat alaykum va uh, uh, al damu lahmul xinzir ve ma uhilla li gayri llahi bi deydi. Mesela çoçka goşt haram kılındı, e? ölümtik haram kılındı, kan haram kılındı, Allah'ın isminden başka bir atap narsalar haram kılıp sanaydı da. Şu ayetin devamı da de, fe men yudur gayra baghin ve la adim fe itma alayhi deydi. Bu o ilahi ayet. Kim zaruratga tushib qolsa, muzdar bo'lib qolsa, zaruratga tushib qolsa, haddidan oshmagan chegarani buzmagan shaklda foydalansa joiz fala isma alayh degani uni gunohi yo'q degani demak haromligi mubohlikka tushdi degani endi kalimalarning vazni bor aytilayotgan aytili jumlani shuning uchun orfografik e, yoki sintaksik jihatdan filologik jihatdan ma'nosini bilish kerak har bir jumlani lug'aviy ma'nosi bo'ladi urfiy ma'nosi bo'ladi istilohiy ma'nosi bo'ladi istiror muztar ya'ni zarurat nima degani desa zarurat inson o'shani qilmasa halokatga uchrashi mumkin bo'lgan vaziyatni zarurat deydi qorni och ovqat yemasa o'ladigan darajada oldida cho'chqa turibdi nima qiladi yeydi kasal dori dori cho'chqa yog'i o'shani doktor doktor aytyaptiki buni ichmasang o'lasan deyapti nima bo'ladi muboha aylanadi tahavvul bo'ladi o'zi jismi harom o'shani ichayotganda yeyayotganda haddan oshmagan chegarani buzmagan holda degan oyat tafsirida ulamolar aytadiki harom ekanligini e'tiqod qiladi baribir bu unga nisbatan uning cho'chqa yog'i cho'chqa go'shti unga nisbatan harom lekin zarurat yuzasidan foydalanishlik buni o'ziga joiz bo'lib turibdi muboh bo'lib turibdi ixtiyor degan hanafiylarning katta kitobi bor ixtiyor li taliil muxtar degan raddil muxtorni talili uchun yozilgan manda uyda ham bu kitob bor u taxminan bir o'n ikkitamikin shunaqa jild shunda cho'chqaning ichagidan mushukning ichagidan itning ichagidan ip qilib tibbiyotda ishlatsa bo'ladimi degan savol bor zarurat yuzasidan bo'lganda bo'ladi deydi ulamolar bu kitob to'rt yuz besh yuz yil oldingi kitob hali bunaqangi kashfiyotlar hali bunaqangi taraqqiyot kelmasdan musulmonlar bu masalani kitoblariga yozib qo'ygan krion hozir siz aytayotganingiz ha? e, mandan ham so'rashsa emas deyman mi? cho'chqa e, miyasidan boshqa narsadan harom narsadan qilingan uni o'rniga agar o'rniga заменителi bo'lsa uni qilish kerak bo'lmasa agar shuni ichmasang o'lasan desa mubohga aylanadi bular haqida do'stlar ateistlar tanqid qiladigan hadis bor ya'ni o'zining tushunchasi bilan tanqid nazariyasi bilan qarab qiladigan e, tushuncha bor lekin ilmiy nazariyaga qarasangiz 1400 yil oldin rasululloh ilmiy nazariyani aytgan bo'lib chiqadi qaysi hadis imom buxoriydagi hadis bismillah imom buxoriyda bir jamoat madinaga kelib musulmon bo'ldi bu hadisni payg'ambar alayhissalotu vassalomning zamonlariga davrlariga tegishli sanadi sahih bo'lgan rivoyat bu, bu. musulmon bo'lishdi madinaning havosi ularga yoqmadi ularni qorni e, ishishni boshladi qorni isha boshladi demak jigarda problema bor keyin bular aytdiki biz kasal bo'lib qolyapmiz yo ya ollohni rasuli nima qilaylik payg'ambar alayhissalotu vassalom hazrati alining ko'zlari ko'rmay qolgan paytda qo'llari bilan bitta silab tuzatganlar ertalab o'sha bani qurayza bilan haybar <laughs> jangida bayrog'ini shunga beraman deb hadrati aliga chaqirganlarida ko'zim ko'rmayapti deganlar <laughs> o'sha kuni qo'llari bilan silab tuzatib qo'yganlar <laughs> haligi madinadagi musulmon bo'lgan odamlarni qornimiz <laughs> og'riyapti desa silab tuzatib qo'ya olardilar lekin kelajak ummat uchun kelajak avlod uchun rasululloh silab tuzatadigan odam yo'q nima qiladi qorni og'risa shuning uchun rasululloh ularga aytdilarki boringlar dedilar o'sha sadoqat tuyalari boqiladigan joy bor go'yoki hozir bizni tilimiz bilan aytganda dacha bor dachaga chiqinglar dedilar o'sha joyda o'sha tuyaning suti bilan siydigini aralashtirib o'shandan davolaninglar dedilar ular borishdi davolanishdi tuzalishdi tuzalishdi keyin xiyonat qilishdi tuyakashni xotin bola chaqasini o'ldirib tuyalarni olib olib qochishdi qochib ketishdi hadis davomi ular jazolanish bilan tugaydi payg'ambar alayhissalom ushlab olib keladilar yaxshilikka qilingan xiyonatni qattiq jazolaydilar o'ng qo'l bilan chap qo'li o'ng qo'li bilan chap oyog'ini kesib ko'zlarini o'yib oladi o'ydiradilar keyin yerga tashlab qo'yadilar suv suv deb chanqab o'ladi ular biz bekitmaymiz hadisni ateistlar mana shu joyini olib olib ana islom terror dini deydi musulmonlarni haqorat qilsa ularni xotin bola chaqasini o'ldirsa tuyalarini olib qochib ketsa uni indashmaydi berkitishadi sekingina musulmonlarni haqorat qilganlarni haqoratlarini berkitishadi musulmon ularga javob bersa ana musulmon terrorist deyishadi biz unga aldanmaymiz bu ummatni al bu ummat bu ummat ya'ni ilmiy asosga suyangan ummat ular hammasi o'ldi keyin rasululloh aytdilar bundan keyin bunaqa qilib o'ldirishlikni man qilaman dedilar keyinchalik bunaqangi musla to'xtatilgan mana shu hadisda biz hodir oladigan narsa tibbiyot sohasida sohasida e, nojoiz narsalarning iste'moli butun dunyo tibbiyotida butun dorishunoslikda najosat ishlab yotibdi dorishunoslikni qo'ying qahva e, sanoatida najosat ishlab yotibdi maqtanib ichadi odamlar maqtanib luak degan kofe bor bitta chaskasi 50 dollar turadi luak indoneziyada luak degan hayvon bor qidiring googledan luak degan hayvon indoneziyaning iti deyiladi uni boqishadi maxsus qafaslarda boqishadi kofeni olib kelishib unga yedirishadi u yegandan keyin hazm bo'lmasdan orqasidan chiqadi kofe o'shani olib qayta ishlashib kofe qilishadi Starbucks filga filga kofe yeydiradi fildan najosat bo'lib chiqadi kofe o'shani olib qayta ishlab kofe qiladi eng qimmat kofe Starbucksning kofesi fil kofesi ya'ni boy odam ha har doim ham toza narsa yeyib yeyvermaydi ya'ni aldanib qolmang demoqchiman tibbiyot sohasida bu ham mashhur mana cho'chqaning miyasidan cho'chqaning oshqozon osti bezidan boshqa hayvonlardan olib ishlatishyaptimi ishlatishyapti biz uni joiz demaymiz biz musulmonlar joiz e, muqobilni joiz variantni ishlab chiqarishimiz kerak nima uchun har doim suhbatlarimizda aytamiz ho do'stlar birodarlar musulmonlar ilm o'qish kerak o'zining zamonasida musulmon xalqni ehtiyojini qondiradigan narsalarni musulmonlar ishlab chiqarish kerak bu gaplarimiz o'sha şey, odamlarga yoqmayapti abrorni boshqa masala bilan chegaradan chiqarib to'xtatish kerak deyapti nimaga musulmonlarni ilmiy bahsga ilmiy maydonga tortayotganimiz ularga yoqmayapti biz ochgan maktablarga shuning uchun qarshi farrux samarqandiy degan sharafsizlar orqali maqola qo'ydirishyapti shahiyna şun shuning uchun shunaqa maqolalarni qo'yyapti biz shuni ogohlantiramiz do'stlar ilm o'qimaguncha yutib chiqib ketolmaymiz endi o'sha hadisni tanqid qiladi ateistlar ana deydi musulmonlarda deydi tuyani siydigini ichishga ruxsat bergan sanga hech qanaqa ruxsat bermagan yolg'on gapiryapsan hadisni o'qisang unaqa gap yo'q hadisda tuyaning siydigi bilan sutidan tayyorlangan doriga ishora qilyaptilar toriga o'sha paytning tabobatiga endi tibbiyot sohasi bo'yicha e qarang sunnat inkorchilari bu hadisni butun boshli hadis kulliyotini yo'qqa chiqarish uchun ishlatadi ateistlar islomni yo'qqa chiqarish uchun ishlatadi sunnat inkorchilari bu hadisni hadis kulliyoti aslida yolg'on deyish uchun ishlatadi ishlatishga harakat i̇şte qiladi ba'zi zohiriylar tuyani sidigini oli kuruschkaga kuyib laqillatib ichadi shu hadisni dalil qilib uchchalasi ham islomning asl maqsadidan uzoq odamlar hanafiylar aytadiki tuyaning siyligi najosat joiz emas kiyimga tegsa ma'lum bir miqdorda namozdan man qiladi lekin bu hadisdagi dori sanoatiga ishora nimadan iborat desa payg'ambar alayhi salom duo qilib qo'ysalar tuzalishi mumkin Rost Allohdan so'rasalar tuzalishi mumkin duo qilsalar tuzalishi mumkin o'rinda tibbiyotga buyurdilar bizga olinadigan birinchi fitq kelgan odamga ichingda jin bor ekan demasdan doktorga jo'natishimiz kerak ichingda jin bor ekan dam solib tuzatib qo'yaman pulingizni olyapti bu sharlatan makkor aldanmang lo'h bo'lmang bu bularga rasululloh tibbiyotga yo'naltiryaptilar tibbiyotga jo'nating birinchisi payg'ambar o'zi tibbiyotga jo'natyapti demak islom mavjud ilmiy sanoatni qabul qiladi o'zi yangi sanoat olib kelib qolgan hamma narsani yo'qqa chiqarmaydi bu tibbiyot bor edi hali payg'ambarlik kelmasdan oldin ham bu tibbiyot bor edi odamlar ichida buni tajriba qilib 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 odamlar buni e, tadbiq qilayotandi o'sha tadbiqni tan oldi islom ikkinchisi uchinchisi butun dunyo 19. to'qqizinchi asrga qadar o'n to'qqizinchi asrga qadar e, biz rivojlangan deyotgan davlatlarda tibbiyot sohasi bo'yicha al qonun fi fittib asarini o'zlariga asos deb olishgan ibn sinoning kitobi bu al qonun fi fittib Men bu kitobni o'qiganman o'qiganda ham jiddiy o'qiganman al qonun fi fittib bu kitobda boblar bor masalan a'zolar bobi deydi ibn sino a'zolar bobi deydida de, inson a'zolarining funksiyalarini yozadi masalan qo'l nima funksiyadan iborat ko'z nima funksiyadan til nima funksiya quloq nima funksiyani bajaradi ko'zni yerni yumaloqligini shunda aytgan ibn sino kitobida aytyapti islom ummati yerning yumaloq ekanligida ittifoq qilgan yerni tekis degan odam u zohirga qarab aytyapti ibn sino aytadi balandroq ko'tarilganingda deydi toqqa chiqqan paytingda deydi toqqa chiqqan paytingda uzoqroqni ko'rishliging seni ko'zingni o'tkirligidan emas yerni yumaloqligidan degan yer yumaloq bo'lganligi uchun balandroqqa ko'tarilsangiz yerning hajmi ko'rinadi uzoqroq joy ko'rinadi agar tekis bo'lsa balandga chiqsangiz ham ko'rinmaslik kerak u tekis bo'lsa ko'rinmaydi ya'ni bir xil bo'ladi shu kitobda bavullar bobi bor babul abua abuval degan bobi bor ya'ni siydiklar bobi funksiyalarni o'rgangan nimaga hadisda kelganda tuyaning siydigi haqida hadis turibdimi demak o'rgansa o'rganish kerak tibbiyot bu masalalarda insonga manfaatli bo'lgan narsani ilmiy qonuniyatga ko'ra o'rganishi shart hadisdan oladigan foyda rasulullohning bir dona hadislaridan nimalar kelib chiqyapti ibn sino bu asarda e, zararli bo'lgan e, boblarni ichida eng foydali tibbiyotda qo'llansa bo'ladigan tarkib tuyaning siydigi bilan suti degan tuyani ham nomini aytgan najib degan tuya shunaqangi tuya bor o'sha o'rkachi ikkita bo'lgan shu tuyaning siydigidan o'sha tuyaning sutidan ma'lum bir miqdorni aralashtirib hosil bo'lgan e, retseptni jigar xastaligiga o'pka xastaliklariga davo degan endi bir odam ilmiy gap gaplashmoqchimi marhabo ibn sinoning mana shu gapini inkor qilib bersin churitsin bu teoriyani churitsin churitolmaydimi ha? hadisga til tekkizmasin demak bu ukamiz bergan savol ga masala keng yondoashiladi bizni musulmonlarga zimmasiga vazifa yuklatiladi o tibbiyotda şey, o'qinglar o'sha kirionni olib ichib yurishlik tibbiy sohadagi odamlarning boshiga gunoh yuklaydi musulmon ummati kriyondan cho'chqani oshqozon e, osti e, bezidan foydalanishligi e, boshqa xalqlarni ya'ni musulmon bo'lgan xalqlarni shu musibatga duchor bo'lishligida tibbiyot sohasida o'qiyotganlar javobgar aybdor ular ollohni huzurida javob beradi farzi kifoyani qilmaganligi uchun ular o'zlari ishlab chiqishi kerak uni o'rniga halol e, e, variantni muqobilni millatni oldiga qo'yish kerak lekin sizni savolingizga ko'ra zarurat bo'lib qolsa nima ekan tubihul mahurot mahzur qilingan man qilingan narsalar joiz bo'ladi поyятно ustoz vaqtingiz bormi bemaloloq davom etamizmi oxirgi savolga imkon beraylik bizda asr bo'ldi sizlarda shom o'qi bo'lindi hop bizda ham asr bo'ldi trkiadaoxirgi savolga imkon beralik kam qoldi iltimos deb yozib olgan assalomu alaykum vaalaykum assalom rahmatullohi va barakatuh ustoz sog' bo'ling rahmat vaqtingiz bo'lmasa ozgina yanil haqida savolim bor edi biroz yildan burin shu savolni berishga nima qilib turgandim ho'p savol kelgandi telegram bir kanalda degan kanal bor ekan shunda ozgina o'qib beraman yangi yil munosabati bilan kishining o'zini so'ramay turib birov tomonidan berilgan hadyalarni qabul qilish hukmi nima javob kimda kim boshqa dinlarning ba'lar bizni ham bayramlarimizni tabriklaydilarku biz ham ularga teng va go'zal muomala qilishimiz kerak degan ho'jayga tayanib islomiy o'zligini eguluvchan va moslvuvchan qilish harakat qilsa aniqrog'i islomiy o'zligidan voz kechsa nochor unday kimsalar bu yo'llardagi bu yo'llardan boshqasini tan olib e'tirof etishlari naqadar qiyin ushbu masala sof diniy va e'tiqodiy masaladir masalaga bu e'tiqodiy masala emas ijtimoiy odat muomala turi <tölye> xolos degan niqob kiydirishga urinayotganlar bu so'zlariga shariat insonlarga yengillik berish beri beisga buyuradi shariat ishlari masalalarga qaraydi deya dalil ham keltiradigan ba'zi kimsalar islomiy o'zliklari harob qilib e'tiqodlariga beqaror bo'lgan shaxslardir bas bunday kimsalar ular ularning sababidan islomiy o'zliklarini barbod qilayotgan boshqa insonlarning gunohlarini ham zimmalariga olishga tayyorlanaversinlar shayx abdurauf luil halili hanafiy hafizoulloh degan shaxsdan javob berilgan ekan shunda sizdan bir javob eshitgandim u haqida yana bir savol o'qigan lekin shunday savol tug'ildiki bu mazmundagi qanday nima chiqarsak bo'ladi degan ozgina sog'lig'imizda sog'ligimizn ozgina muammo bor edi ozgina o'qishlikda nima xatolik bo'ldi uzr hop bir yoqlama gap biz unaqa dalil keltirmaymiz shariat yengillik qilgan deb nasroniylarni dinini tabriklayvering demaymiz bizni dalilimizni bilmasdan bizga noto'g'ri nisbat berib o'zi to'qib olgan tushuncha bilan bizni diniy o'zligini yo'qotayotgan yo'qotishga targ'ib qilayotgan odam deyishligiga haqqi yo'q hech kimni u hanafiy hafizahulloh bo'ladimi u rahimaxulloh bo'ladimi u taborakalloh bo'ladimi farqi yo'q oxiriga hafizahulloh deb qo'ysa taborakalloh deb qo'ysa bo'lib ketdi emas u kesin shu odamlar gaplashaylik biz aytdik oysha onamiz oldilariga oysha onamizga borib bu ta'nani qilsin bular oysha onamizni oldilariga kelib so'rashdi işte, ona deyishdi işte, bizga dedi de, majusiylar mehrijon kunida navro'z kunida sovg'a olib kelishadi nima qilaylik deyishdi işte. zabiha bo'lsa yemanglar qilib bo'lsa olaveringlar deganlar muomalami shu muomala oysha Mu onamizni aytyapmiz din yengildir degan o'ta sayos dalilni keltirmayapmiz biz, biz. bizemas man o'zim o'zimni dalil keltiruvchi safga qo'ymayman ulamolar shu dalilni keltiradi oyatdan dalil bor umum bu oyat agar bir kishi tahiya aytsa undan ko'ra yaxshirog'ini qaytaring deyapti alloh taolo tahiya salom o'zi attahiyatu lillahi va salovatu va toibat attahiyatu salom shu sizga bir odam salom yuborsa undan yaxshisini qaytaring yoki ya rudduha ayni o'zini qaytaring salomga alik berishga musulmon haqli bir odam kelib turib tabriklasa uni qabul qilyapmiz biz yevropada yashayotgan odamlarni aytyapmiz biz masalan makkada u gap yo'q madinada u gap yo'q chunki bu yerda boshqa din vakili yo'q boshqa din vakili yo'q joydan turib aytayotgan odamlar masalani tushunmayapti zotan tushunishga ular boshqa davlatga borib yashab ko'rish kerak yevropada fransiyada o'rtoqlarimiz yashayapti do'stlarimiz amerikada birodarlarimiz yashayapti qo'shnisi ateist chap qo'lisidagi nasroniy to'g'risidagi yahudiy uni o'g'li uni bolasi uni qizi bilan birga buni qizi bog'chada birga o'qiyapti ishlayapti e, bog'chada tarbiyalanyapti bitta joyi odamlari ular musulmonlarni bayrami bilan tabriklayapti musulmon odam ularga nisbatan o'sha madaniyat o'sha jamiyatni ichida mana bu oyatga suyanib tabriklab qo'ysa nima zarari bor bu gapni kim aytyapti desa ulamolar <laughs> aytyapti mustafa zarqo aytyapti alloh rahmat qilsin hmm. yusuf qaradoviy aytyapti ijtimoiy masala ekanligi aniq bo'lgandan keyin uni diniy masala bu deb bular <laughs> o'zlari bu haizaulloh taborakalloh rahimaullohlar o'zlari bu masalani bu diniy masala deb diniy masalaga aylantirib olishlaridan ko'zlagan maqsad diniy masalani tabriklasa kofir bo'ladi demoqchi ular biz aytyapmiz diniy masalani bayram qilmaydi musulmon u aniq u lekin tabriklasa uning dinini e'tiqodini tabriklagan bo'lmaydi mustafo zarqa aytyaptiki salomga alik bo'ladi salom bersa haligi olamizmi o'zini tilida olib qo'yaverasiz alini hech muammosi yo'q uni olloh mag'firat qilsin demayapsiz seni xudoni uchta deyishliging mu muborak bo'lsin demayapsiz san bayram deb e'tiqod qilayotgan narsang bor bo'ldi seni bayraming muborak bo'lsin seni o'zingni manga salomingga yarasha deyapti ixtilof bormi bor mana shu masalada sovg'a qabul qilish masalasi ularning diniy bayramlarini tabriklash masalasi ular bizni tabriklasa javob qaytarish masalasi biz ularning ijtimoiymasa diniy masalalarini ijtimoiy masalaga aylanib ketsa uni nishonlash masalasi hammasining o'zini javobi bor va bu javoblarni berganimizda ilmiy asosga suyantirib berganmiz har doim nimaga bizga yuzma yuz chiqib gapirishmaydi o'zlari shuni chunki orqadan e, devorni orqasidan turib gapirib qo'yish oson jonlida turib dalillashamiz desangiz ketadi hammasi qochadi imom molik sahih san'at bilan kelgan o'g'illarini maktabga o'sha davrning o'qituvchisiga ustoziga berganlar ustoz savod chiqaryapti mehrijon kuni alohida pul berib bir dinormi bir dirham bir dinorni berib ustozingga ber deyaptilar mehrijon kunida de. mehrijon musulmonlarni bayrami emas payg'ambar alayhissalotu vassalomning hayit kunida uyga keldilar imom abu Dovudda rivoyat uyga keldilar Oyisha onamizning oldilarida ikkita joriya buos qo'shig'ini aytayotgandi Oyisha onamiz musulmonmi musulmon Bu buos qo'shig'ini aytib bu turgan joriyalar musulmonlarmi? muslimalar o'sha qavmning şey avlodlari keldilar indaganlari yo'q rasululloh indaganlari yo'q kelib yotib oldilar hayitdan keyin ozgina yotdilar dam olishga abu bakr siddiq radhiyallohu anhu ki keldilar keyin haligini ko'rdilarda rasulullohning huzurlarida shaytonning mazomirini chalyapsanlarmi jahl qildilar oysha aytadilar ko'zni qisib mundoq qildim deydilar. ikkita joriyaga joriya qochdi shu gapni gapirganlarida payg'ambar alayhissalom da uma dedilar qo'y ikkalasini dedilar rasululloh qo'yaver deyaptilar u oh, qizlar u oh, joriyalar e, o'zining millatiga aloqador ijtimoiy bayramini nishonlab qo'shiq aytayotgundi payg'ambarimiz qo'yaver deyaptilar bu rahmatulloh taborakalloh yozib olgan odamlar nimaga rasulullohga shu gapni nimaga qo'yaver deyapti diniy o'zligidan mahrum bo'ldi deyishga jur'at qilyapti nimaga chunki matnni bular to'g'ri tushunmagan o'shanda aytdilar qo'yaver likulli qavmin ayt dedilar har bir qavmni o'zini bayrami bor demak har bir qavmning bayrami borligini rasululloh aytyaptilar va bu bizni bayramimiz o'sha kuni hayit edi qurbon hayit edi bu bizni bayramimiz yoki ramazon hayiti edi bizni bayramimiz alohida demak bizni bayramimizni bayram sifatida nishonlashligimizni olloh savob beradi ajr beradi degan ma'noda tengi yo'q ikkita hay hayit bayramimiz alloh taolo o'sha boshqa bayramlardan ko'ra go'zalrog'ini bizga bergan tamom bu degani bizni mana ikkita bayramimiz bor qolgan paytda har doim aza degani emas bu mustaqillikni bayram qilamizmi qilsak bo'ladimi nimaga bo'lmaydi nimaga bo'lmaydi onalarga e'tibor yo'q bir mamlakatda bir jamiyatda onalarni odamlar e'tiborga olmay qo'yyapti jamiyat shuni tiklayini deb bir kunni onalar bayrami qilib e'lon qilib qo'ysa yo'q bizda bunaqa bayram yo'q deymizmi zotan onalarga hech kim bayram qilib sovg'a bermayapti nimaga yaxshilikka yurayotgan yaxshilikni targ'ib qilayotgan dalili asosi bo'lgan narsalarni quruq saviyasiz soxta tushuncha bilan haligi tuyaning siyligini ichsa bo'ladi deb bakalashkada de ichib yurgan odamlarga o'xshab fatvo beryapti bile bular nimaga zohir tushunib qolsa shunaqa bo'ladi qo'yaver deyaptilar payg'ambarimiz abu bakrga qo'yaver deyaptilar bu oz qo'shig'ini aytyaptimi aytaversin ularni o'zini bayramimi shu qilaversin deyaptilar qo'yaver deyaptilar o'zlari indamayaptilar sunnat nima indamasalar taqridliy bo'ladi qilsa qilaversin masalan man bu oz qo'shig'ini aytmayman bu oz qo'shig'ini aytayotgan odamlarga aytaversin deyman man amerikaning mustaqillik bayramini nishonlamayman o'zbekiston mustaqillik bayramini nishonlayman bular ijtimoiy masalalar bu darajada ya'ni tor tushunib olib qarshi tarafni o'ziga qarshi muxolif qo'yib olib o'zi tushunmagan masalani o'sha qarshi tarafga nisbat berib oxirida shunaqa xulosa chiqarganlarga o'sha xulosalaringga o'zlaring javobgar deymiz bizdan so'rasin xohlasa qur'ondan sunnatdan salafning pahmidan mushtahidlarning usulidan ulamolarning fikridan javob beramiz abrorni shaxsiy gapi yo'q bu yerda man shuni isbotlash uchun aytdim au manga to'polon qilib janjal qilib harom demaysanmi deyapti sanga o'xshagan odam emasman man san aytgan gapni qilavergan odam bo'lganimda san bo'lib qolardim u sen emas bu yerda abror muxtor ali boshqa o'zi uz, o'zini prinsipi bor o'zini o'qigan yo'nalishi bor usuli bor bo'ldi o'sha usuli bilan abror muxtor ali gapiryapti odamlarga san harom demaysanmi desang san aytgan gapni gapirsam borib so'rab sen, olmaysanmi e sanga o'xshab yugurib ketaversam bo'lmaydida do'stim dedim o'shalarga keyin to'xta dedim to'xta nechiga kirding dedim nechinchi yilsan yetmish yettinchi yilman ishga ol chiqdi o'zini tug'ilgan yilini milodiy sana bilan nishonladi u o'zi inkor qilgan chuqurga o'zi tushdi yetmish yettinchi yilman desa zarari yo'q o'zi mana meni e'tiqodimda yo'q man nechinchi yilsan yetmish oltinchi yilman deyman qachon tug'ilgansiz yigirma ikkinchi iyulda deyman iyul islomni anaqasi emas avgust islomniki emas mart islomniki emas hammasi yunon xudolarini nomi iyul yuliy sezari nomi avgustos avgust avgustni nomi ularni shu 22. ikkinchi iyulda tug'ildim desa ketdimi yuli sezari diniga kirib ketdimi yo'q demak bizda islomiy e'tiqod ahli sunnaning usuliga ko'ra kengroq masala ular yo'q deyapti bumi tamom boshqa deymi? tamom ketdi kofir bo'ladi deyaptimi ha 77-yilda tug'ilganman desa o'sha zohoti o'zini o'zi kofir dedi usuliga ko'ra yurishga yo'li yo'q ularni pasportiga ko'rsangiz yanvarda tug'ilgan yanvar rim xudosi kofir bo'ladimi o'zini e'tiqodi bo'yicha biz aytamizki yo'q buni o'sha xudolik iste'moli yo izdan chiqqan ma'nosi ma'nosi ijtimoiylashib ketgan ma'nosi tamoman ijtimoiylashib ketgan ijtimoiylashib ijtimoiy masalani diniy masalaga qaytarish bu juda katta problema chiqaradi demokratiya din deb qo'yadi u san din deb e'tiqod qilsang unda seni ishing u problemaga kirasan qo'lingdagi pasport tashlashing kerak qonunlarni hammasini yo'qqa chiqarishing kerak marsga uchib ketishing kerak marsga uchib ketsang ham kofir bo'lasan nimaga rasululloh marsda yashamaganlar shunaqa problemalar kelib chiqadi u masalalarning diniy e'tiqodiy ishtihodiy masalasiga ya'ni mohiyati yo'qoldimi ketdi kostyum shim kofirlar kiygan kiyib yuribmizmi kofir bo'ladimi yo'q kofirlar kiyganlik masalasi mohiyati yo'q yo'qotgan butun insoniyatni katta bir katta bir jamoatni kiyimiga aylangan nima bo'ladi bo'ldi qilaversin kiyaversin deyiladi tushunarli bo'lsa kerak a <laughs> assalmu alaykum vhatloh vaalaykum assalom rahmatulloh haligi birodarimizni boshqa masalaga aloqador anaqa savollari qolmadimi savolim bordi ustoz ho'p kechirim so'rayman hodan tahorat haqidabir joyda bir tahorat oldiir akamiz tahorat olibkegan kezlarda oyog'ini yuvgani haroit bo'lmagan sovuqlikdanmi keyin orada taomlanib o'tirgan joyda y keyin ayollarni yuvmoqchi bo'lganda tahorat bo'lmaydi dedi keyingi birodarmizbo'aydida bu masalani so'rab ko'rish kerak deganmhozir siz bilanbog'lanib qolganim uchun bizni hanafiy mazhab bo'yicha bo'laveradi bizni hanafiy mazhabimiz bo'yicha tahorat haqida kelgan oyatni oralarida kelgan vov harfi jam ma'nosini bildiradi bu ilmiy istiloh nima degani desa alloh taolo yuzni yuving fasiu va va qo'linglarni yuvinglar va musahhu bi ru'usikum va boshingizga maxs va vaaruakum va oyog'ingizni yuving deyapti mana shu to'rtta amalni orasida vav harfi bor Vav harfini vav harfini malikilar, shofiiylar tartibni bildiradi deydi tartib ma'nosi ham bor vovni demak bu tartib buzilmaslik kerak ikkinchisi vav harfi o'zidan oldingi amalni keyingi amalni orasiga narsa qo'shmasligini bildiradi muvolot deydi e, yuzingizni yuvdingizmi orasida hech qanday boshqa narsa qo'shmasdan e, orqasidan srazi qo'lni yuvish kerak degan ma'noni bildiradi deydi e, demak ularda farz e, yuqorida sanalgan a'zolarni yuvish bilan birga tartib ham farz beshinchi farz keyingisi orasiga narsa qo'shmaslik ham farz bo'ldi shuning uchun boshqa mazhablarning ishtihodiga ko'ra oyog'ini yumasdan borib ovqatlanib keyin oyog'ini yuvsa tahorat tahorat bo'lmaydi deydi shuning uchun lekin bizni mazhab ulamolari yo'q deydi vov harfi jamni bildiradi jam masalan ja zaydun va amrun desa amir bilan zayd ikkalasi kelganligini bildiradi o'rtadagi vov ikkalasini birgalikda kelganligini ifoda qilyapti shunga ko'ra faiuhaku yuzinglarni yuvinglar va aydakum qo'linglarni ham yuvinglar vaak bukum boshinglarga mast tortinglar vaarulaku va oyog'inglarni yuvinglar degani shu amallarni hammasini bir qo'shib qilinglar degani demak bet qo'lni yudi boshqa mahs tortdida oyog'ini borib turib uyni ichida yuvdi yu de. bo'ladimi bo'laveradi sunnatga xilof bo'ladi lekin sunnat o'sha tartib sunnat sunnat oraga narsa qo'shmaslik sunnat lekin farz emas u nimaga farz deyishligimiz uchun vovni jam e, ma'nosi bo'lmasligi kerak ilmiy gapirdim qayta qayta eshitib ko'rasiz e, ilmiy gapni inshaolloh robbil alamin uslubini usulini o'zlashtirib olsangiz sizda ham o'zingizga amal qilishlikka boshqa odamlarga targ'ib qilishligingizga yordam beradi salomat bo'linglar aziz birodarlar barchalarga tashakkur bugun makka vaqti bilan soat makka vaqti bilan soat to'qqiz nol nolda suhbatimiz bor siyrat haqida inshaalloh makkada yurgan birodarlarimiz yon atroflarda ko'pchilik so'rayapti oldindan e'lon qilib qo'ying deb imkoniyatinglar bo'lsa barakatu burxon degan гостиницаmiz bor shuni e, liftga chiqsangiz m degan masjid degan bo'limi bor shunga chiqsangiz soat to'qqiz atrofida suhbatni boshlaymiz barakata burxon babhasul jinda joylashgan aziziya e, mahallasida e, inshaalloh suhbatni davom ettiramiz reklamani bopladimi yana bitta reklama qilib qo'yay do'stlar yana bitta reklama qilib qo'yay azizlar ramazon oyiga risola turizm shirkati e, orqali ikki yarim ming balki uch ming odam kelish ehtimoli bo'lib turibdi juda ko'p odam manga murojaat qilyapti oldindan e, nima qilsak bo'ladi oldindan joy e, bron qilib qo'ysak deb shuning uchun do'stlar toshkentda o'zbekistonda beshta yetti ikkita o'n olti raqamiga telefon qilasiz hozirdan bron qilish imkoniyatingiz bor hali joylar bor ikki yarim ming uch ming odam katta obyomda o'n kunlik o'n kunlik yani, o'n kunlik bo'lishi mumkin oxirgi ramazonni ya'ni ramazonni oxirgi o'n kunligi judayam ko'p talab shunga e, harakat qilinglar uchta e, beshta yetti ikkita o'n olti raqamiga e, yetmish yettilik kod yetti yuz yetmish yetti o'n olti altı, o'n oltiga telefon qilasizlar meni nomimni aytasizlar abror akani nomidan qilyapmiz deysizlar chiroyli e, muomalani qilishadi alloh nasib qilsa e, va pasportlaringizni boshqa narsalaringizni taqdim qilasiz hozirdan bron qiling ozgina qoldi ramazonga butun boshli гостиницаni olganmiz e, makka mukarramada butun boshli гостиница risolat turizmga aloqador bo'ladi oshib qolsa joyimiz agar e, yetadi inshaalloh mobodo yetmay qolsa ya'ni e, boshqa odamlarni qabul qilamiz turkiyadan odamlar bor boshqa joydan taklif qilishyapti demoqchi bo'lganim joydan muammo bo'lmaydi eng ma'qul joylardan biri hisoblanadi mabhasul jin nimaga e, avtobus ikkita tunnel bilan ikki yarim uch minutda haramni mi, hududida haramni oldida bo'ladi shu masalani ham reklamasini aytib qo'yay o'zim inshaalloh robbila alamin ramazon bo'yi shu yerda bo'lish rejam bor yanvarni o'n beshlariga o'n beshyu o'n olti atrofiga biletni qaytishga olyapman toshkentda ham inshaalloh diydorlashamiz alloh nasib qilsa savollarga hozir do'stlar shu joyda nuqta qo'yamiz nuqta emas uch nuqta qo'yamiz yana inshaalloh suhbatlarni bo'lishidan umid qilgan holda barchalarga tashakkur haramu sharifdan siz azizlar bilan sizni xodimingiz abror muxtor ali bo'ldi barchanglarni allohning hmm, panohida uning ko'magida bo'lishinlarni alloh taolo e, nasib qilsin jannatda ham barchalarimizni alloh taolo o'zi diydorlashtirsin ونتوب اليك واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته